Yettita terak har biri uchtadan meva bersa, nechta meva bo'ladi? 21. Odamni miyasi ko'rinmaydigan joyda bo'lar ekan, lekin ishlamasa сразу bilinar ekan, dedi. Yoz bilan kuz nima bilan tugaydi? Yoz bilan kuz nima bilan tugaydi? Qaydan bilay nima bilan tugaydi? Bu kishini ahvollari sachatara. Yoz va kuz nima bilan tugaydi? Ebi orasiga bilmayman. Man bilmaganimni bilmayman-da, yoshligimdan. Yoz bilan kuz nima bilan tugaydi? Nima bilan tugaydi? Qish bilan tugaydi? Yoz bilan kuz nima bilan tugaydi? Yoz bilan kuz. Yoz issiq havosi bilan, kuz bargi to'kilishi bilan. Oldingi ota bobolarimiz bunaqa bo'lmagan. San marafonga yugurib ketyapsan, ikkinchi ketayotgandan o'tib ketsang, nechinchi bo'lasan? Birinchi.